She'rning nomi Olam panoh. Nahot o'z yurtboshimiz aldasa bir hokim. Qabristonni kezdim. Mayitlar yotibdilar sokin jim. Men tirikman, haqiqat sizga men aytmasam aytar kim? O'zi bo'lib mayit she'rga qilar kayf bular, sizga qilarlar ayb. Ajab emas bir seskanib bu hokimlar o'ziga qaytsa. Sizga takror uzrlarni aytar. Bu ajib dunyoda ajoyibotlar ko'p, lekin bu hokim qutuladi deb xo'p. Muhtaram yurtboshim, mahkam turing. Sizning aldasa yo'q qo'ymang, nohaq ishlar qo'l. Yurt kezib yursangizlar ko'rdim men. Nas bosgan nomard qasamxo'rlar ko'rdim men. Ko'rdim o'zim nochor bo'lsa-da iymoni but. Malikoru tapishga kiygan yalang'och yo'q, lekin iymoni but.